Bu sahroni aytasiz, bu sahroni sabzalarni aytasizmi? Bu yerdagi bo'layotgan ne'mati xudovandiki, bu xudovand bizga nasib qilibdi, buni ko'ring. Boxudo do'stlar bilan keldik, mana Shohobxon, Saidxon, Anvarxon, mana injener Bobur, Oji Aziz, Nurmuhammad, Qosim aka, Nosir, Qo'shni Said, mana lab bijab, mana sahro o'shandoq jonona bo'libdi, bo'la qaytmoqchisiz. Hammaga salom ayting. Man oqshom ma'lumot qiladim. Man shu xona tashakkur qilaman hammalarga. Xo'p, navbat emas, berdim. Ha. Maqsad yana qaytmoqchi, qolan do'stlar o'zlaringizda qolan do'stlar bilan yana bizlar bir qaytmoqchi plan oldik u bora ham. Xulosa kalom, oqshom bilan Shomda keldik. Shu yo'lda navbat yetishmaydi. Shahardan keladigan odam yo'l bir-biriga yo'l beradi, o'tib. Shuncha beri bor. Xo'sh desangiz, mana shu yerdagi har kimni devorlari, chor devorlari odamdan to'la bo'lsa ham navbat yetishmaydi. Xulosa, maqsad ko'p yaxshi soatimiz ter bo'ldi, yaxshi sayl qildik. Ana siz joyingiz xoli edi maqsad. Ko'p yo'qladik sizni. Rosti Sadriddinni ko'rdik.